ko'zimiz band beradi. Shunga ko'zingizni katta oching. Chunki yaxshi yigitni ko'rasizlar. Biz yomon yigit emasmiz. Biz yomon yigit emasmiz. Janob Bo'ri. Ha, Diana, qanday kutilmagan holat. Sen yaxshi bilmaganimda qochib yuribsan derdim. Qochib yuribman, sendanmi? Nega bunday qilay axir? Bo'pti. Ay, qo'yay biroz. Umidsizlandim. Chunki raqsga taklif qilsam deb kutgan edim. Oh. Hamma raqs maydoniga. Chunki bugun sahnada. Yuzingdagini qopni yo'qotganingni ko'ryapman. Ha, asl qiyofamga ko'nikishim kerakki o'xshaydi. Menga yangi bo'ri yoqdi. Bu yerda ikkitamiz. Ladoniler chunki pullar yomg'iri boshlandi. Bunga sabab esa gaplarimga ishonmaysiz. Yomon yigitlar tufayli bo'lyapti. Xo'sh. Atrofdagilar sendan qo'rqmasligini his qilish senga yoqmayaptimi? Juda yoqyapti. Yaxshi. Diana. Oy. Bu senga tegishli. Janob Bo'ri, yaxshi bilasiz, bugun yig'ilgan pullar ertaga maktab, shifoxonalar va shahrimiz uchun boshqa ezgu ishlarga sarflanadi. Men fursatdan foydalanib, bizni o'zgartirganlarni tilga olmoqchiman. Ajoyib ustozimiz. Bos. Takrorlanmas professor. Bo'ri, bo'la qol. Professor. Professor Marmelad. Boshliq, menga ruxsat berasizmi? Bu bizning rejamiz. Bu yerda nimalar bo'lyapti? U bizdan voz kechdi. Kelishuv bu kelishuv. Menga berilgan vakolat bilan jon deb yomon yigitlarga to'liq bu nimasi? Juda g'alati. Meteorit g'oyib bo'ldi. Uni kimdir o'g'irladi. Boshliq. Bo'ri. Qo'ysangizchi, buni biz qildik deb o'ylamayotgandirsiz. Albatta, ahmoqlar. Qochdik! Qo'lga oling! Mana. Hammasini qaytardim. Kechirasiz, uzun. Nima bo'ldi o'sa? Uddala olmadim. Uddala olmadim deganing nimasi? Men haliga men. Yo'q, men qochmayman. Hech qachon qochmayman. Piranya telbalikni vaqti emas. Pasanga telefon bo'lib kelaman og'ayni.